Мен Самарқан туман хокимлигида бўлдим, мени ёзган мурожаатим бўйича ичкарига киришим керак. Мен группадаман. Ёзган телеграмга, ёзган номерга телефон қилиб беришим шарт. Туман хокимияти раҳбарларига чақиринг, ким бор? Чақираман сизга. Чақиринг. Мени телефон мени ҳимоя қилади. Телефон мени ҳимоя қилади. Сизга ҳеч ким тигинган йўқ-ку, чиқинг, тушириб бераман дебман. Chaqiring, chaqir. Hop, kiring. Nima qo'rqasiz? Hop, kiring. Tushinsiz, men tushirib beraman o'sha odamni. Chaqiring, chaqiring, telefon qilib chaqiring. Telefon bilan kirmaysiz. Bu kamerangiz ishlaydimi, yo'qmi? Bu odam nima meni? Nima meni sirani surgalaysiz? Menga. Nima, shundan qo'rqyapsiz? Sen opa-tam chaqirib beraman. Chaqiring, chaqiring telefon qiling, telefon qiling, chaqiring. Sizga qanaqa muammo bo'lgan yo'q-ku, xo'p, chaqiraman. Kirsin, ikkita telefon ham kirsin. Mana, biz Samarqandda ekan, onasi nima edi? Nom berib, menga berdi. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentim Shavkat Miromonovich. Sizdan yordam so'rab murojaat qilyapman. Mana bu ko'rinib turgan uy meni uyim. 97 yil olganman. Qo'limda hokim qarori bor. Kadastr hujjati bor. Qo'limdagi kadastr hujjati. Meniki kadastr hujjati. Qo'limda meniki hokimning qarorlari. Yer ajratish, mening turmush o'rtog'im Normurodov Shuhratga yer ajratish. Bergan mani pechatlari. Maniki arxivdan qog'ozlar, arxivdan arxiv nusxasi. Maniki 6-7 kishi qo'l qo'ygan komissiya. Maniki arxiv dalolatnomalari. Dalshi. Dalshi bo'ldi. Maniki ko'chma yig'ma jildi. Bo'ldi, yaxshi, shart deb qara. Maniki dalolat nomasi. Sizdan yordam so'rayman. Men joylashgan yer joyda Kattaqo'rg'on tuman hokimi da'vo ariza kirgizib, meni uy joyimni buzishga tashlagan. Shu uchun sizdan yordam so'rayman, hurmatli yurtboshim. Kambag'alni 8ta kambag'al xo'jaligida bu yerda joylashgan 8ta xo'jalik bor. 8ta xo'jalikda ham uyini buzishga tashlagan. Bir vaqtlar Adliya vazirining boshlig'i Mardiyev Alisher Mardiyevich Samarqand viloyati hokimi bo'lgan sobiq hokimi Alisher Mardiyevich shuni ukasini yeri Sultonov Tolibjon Mardiyevich fermer xo'jaligiga meni uyimni ham yerimni ham qo'shib berib o'tkazib yuborgan. Bu rahbarlardan qandaydir bir ana ko'rgandirki shu tuman hokimi, Kattaqo'rg'on tuman hokimi manfaat ko'rgandirki bizga kambag'al bechoralarni uyimizni Davo arizasi kirgizib, sudga buzishga tashlagan. 2018 yilda chorva fermer xo'jaligi bo'lgan, 45 gektar yer bergan, Zatqon qishlog'ida joylashgan, kolxozdan qolgan kolxoz molxonasida umuman mollar yo'q. Qarovsiz bo'lib yotibdi molxona. Sotib olgan. Bu nimaga asoslanib Bu moli kam, moli yo'q odamga 45 gektar yer beradi. Qishloqda narki boshini Alisher Mardiyevni opasini o'g'li Abdurahmon aka hozir xotin nomiga o'tkazib bergan. Utamoni ham shunday fermer xo'jaligi rahbarlari tomon ketdik. Abdurahmon aka xotin nomiga o'tkazib bergan yangani. Erda bog', bog'da oldida fuqarolar uylar joylashib ketgan. Birovda qaror bor. Kolxoz qarori buruni kolxoz qarori yo'q fermerdan olgan yerda hamma joy
aralash quralash bo'lib yotibdi. Bizada men kolxozda olganman. Qishloqda bu boshda. Kolxozda o'rda. Sultonov Tolibjon Mardiyevichni fermer xo'jaligida joylashgan uy meni yerimda konturdagi yerimda o'tkazib yuborgan. Shuning uchun o'sha yerda joylashib qoldi degan. A bizda Sputnik bordir. Xarita bordir. Nechinchi yil beton quyilgan, qachon tikka bo'lgan bu anavlar uylar. O'shani ko'rmaydimi bo'lmasam? Kelgan paytda 2018-yilda bu bizani uyimizni, yerlarimizni qo'shib fermerga berib yubor ekan-ku. Hokimiyat o'tirgan joyda o'tirib, qo'l qo'yib turib, kimniki? Ha, Alisher Mardiyevni ukasiniki. Alisher Mardiyev ukasi xudo rahmatli bo'lib ketgan, yangaga o'tkazib bergan yerdi, yanganiki. Qo'l qo'yib yuboringlar deb o'tirgan joyda qo'l qo'yib yuborgan. Qaniki haqiqat, qani haqiqat? Tekshirish kelsa, hamsiyohlar butun olib chiqib molimizni haydaymiz poliyaga. Tekshirish kelsa, rasmga olib ketsin deb turib. Iltimos sizdan, meni uyimga mulk huquqini chiqarib berishingizga yordam so'rayman. Meni mana shu hokimiyatda Kattaqo'rg'on tuman hokimiyatiga va hokimiyatda mutasaddil zimlamirlariga, fermerga chora ko'ring. Fermerdan yerni olib qo'yishingizni so'rayman. 9 oydan vaqt o'tmasa chopamizda xarajat. 1 yil bo'ladi salkam. Meniki 2018-yilda qaror qilyapti. Sultonov Tolibjon Mardiyevich fermer xo'jalik raisi Sultonova Gulshodaning tuman zaxiradagi yerlari deb turib, bizning yerda ham qo'shib berib yuboryapti. Kattaqo'rg'on tuman hokimi Bahromov Kattaqo'rg'on tuman hokimi da'vo ariza kirgizyapti-da sudga, fuqarolik sud bilan Kattaqo'rg'on tumanlari aralashcha raisi Namozovga beryapti-dan keyin meniki Bahromovni podpisi so'rayapti. Massivida joylashib qolgan, shu yerdagi o'z boshimchalik bilan uy joy qurgan, shular uyini buzib olsin. O'z hisobidan yerni fermerga qaytarsin deb. Men ikkinchi guruh nogironiman. Erim shu yerda bolalar uyida katta bo'lgan bo'lsa, bu yerda ikki xo'jalik yashaymiz. Singlim bilan men. Biza qayga boraylik? Farzandlarimiz bilan ko'chada qolaylikmi endi? Iltimos bizaga yordam bering. Hurmatli Shavkat Muromonovich. Mana shunday mutasaddi rahbarlarga, hokimiyatlarga chora ko'ring. Siz ag'da turib, minbarda turib aytasiz. Uyingni birovni uyini buzguncha o'zingni kallangni buz deb xalqda o'ylab ko'p ko'yib pishib gapiryapsiz. Lekin rahbarlar nima qilyapti? Rahbarlar da'vo arizasi yozib, o'zlari qayta-qayta sudga berib uyimizni buzdirtiryapti. Yig'lamay gapir. Maniki bu tomonda ham ketdik bu tomon. Hamsiyamiz bor. Ha? Yig'lamay gapir deyapman. Ko'z yoshingni bildirma. Eshitilyapti. Eshitilaversin, Bu yoqda ham qo'shnilarimiz bor. To'rtta o'g'li. Mana shu yer fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan yer. Kiyovniki. Qiziq. Qiziga. Qiziga bergan qizi. Qizi mohiga bergan mana uyimda orqasida qarovsiz yerda. Bu qarovsiz yer emas. Bu yerni bir vaqt biz sotib olgandik. Dokumentni yo'qdirib tortib oldi. Kiyovga bergan. Mana xor bo'lib yotibdi. Bu tomonlari ham qarovsiz. Mana bu ekilgan teraklarni men mehnat qilib ekkanman vaqtida. Maniki chirmovuk bosib yotibdi. Mana endi yerlarini. Qarovsiz. Mana bu tomonlar ham qarovsiz maniki. Hamma joy. Mana shu yerda o'zida ham aylaki yarim gektar yer aylaki, yarim gektar. Bu tomoni, bu tomoni qarovsiz yotibdi. Qanday bu fermer qarovsiz yerga men chorva yeriga meni uyimni ham buzdirtirib yerini olib yer ekan. Yerlar xor bo'lib yotibdi. Shag'ini udda qilib yig'ishtirib olsa ham katta gap. Mana yo'limda ahvoli, mana yo'limda. Men yo'l so'rab chiqdim.
Kattaqo'rg'on tuman hokimining qabuliga yo'l so'rab chiqdim. Bag'i 100 metr, u tomoni 100 metr. 200 metr joyga shag'al qo'ydirib, yo'lni taxlatib berishni so'rab chiqqandim. Mana bu yerda bitta qo'shnimiz aka yaqinda farnik qildi. 70 sotik yer. Mana bu yoqdagi yeri 60 sotik, 30 sotik yer. 30 sotik, bu yog'i 70 sotik. Salkam 1 gektar yerda egalik qilgan. O'rab olgan. Ana shu darvozasini to'g'ridan darvoza mana bag'an olayman. Yerini olayman. Mana ke, ko'rib turganlaring. 30 sotik yer bu tomonida. Zibo paniki. Bolingmi Zibo paniki? Turmush o'rtog'i Rabbimov Rahmonberdi aka rahmatli soliq tizimida ishlagan. Shu uchun yer joylarini qo'shib o'rab olgan katta ko'lon qilib. Mana shu, mana ko'rinib turgan aylaki darvoza. Nima yaxshi ochib. Darvoza ochiq. Mana shu yerdan yo'l tushish kerak. Mana bu visokov olibdi mana o'zi stalbasi. Mana ke. Zavurni tagigacha mana zavur har 2 yil, 3 yilda hozir turpog'i tashaladi. Zavurdan o'tishga yo'l yo'q. Yuraman desa. Mana mana shu ko'rinib turgan yo'l to'g'ri u yo'ldan bu yo'lga o'tish kerak. Shu yerdan ko'prik bo'lish kerak. Bizaga katta yo'lga chiqishga, o'tib qaytishga yo'l yo'q. Anaka, 1 gektar yer o'rab olgan hamma joyda. Mana bu tomon fermer yeri. Qarovsiz mana. Qarovsiz qo'yibdi. Qanday bu fermerdan yerni olib qo'ymaydi? Orqasida Alisher Mardevich turgani uchunmi? Kattakon bir vaqtlar vazir bo'lgan, Samarqand viloyati hokimi bo'lgan. Shu uchun hokimga necha marta telegramiga yozdim. Familiyasidan qo'rqib, familiyasini anoqib kelolmadi hokim. Yuragi bo'lmadi kelishga. Qo'rqoq hokim. Tuman hokimi. Qanday qilib turib yana hokim bo'ladi? Buning uchun qo'rqoq rahbarlar. Peshanasidan otish kerak bu hokimlar, olib tashlash kerak. Qo'rqoq hokimlarni, xalqda yezayotgan hokimlarni. Mana qiynalib ketamiz. Qor yomg'ir yoqsa, bu yerdan bu yo'llarda yurib bo'lmaydi. Balalarimiz maktabga qatnashga qiynaladi bu yerdan loyga yiqilaverib. O'tib qaytishga. Biz ahmoq emasmiz-ku. O'z-o'zidan kelib turib, shu yerga kelib turib uy qurib olgani. O'sha qo'limizda qandaydir hujjat bordirki, o'shanga tayanib uy qurganmiz. Hujjatga tayanib. Ishlamaydi hokimiyat tizimi ishlamaydi. Faqat xalqni ezadi hokimiyat tizimi. Kimnidir kattakonni telefon qiladi. Falonchi Usmondancha endi bag'ini o'zing ko'rur deb turib. Biladi bo'lmasam, hamma biladi shu yerda uyim joyim borligini. Qishloq biladi butun. Mahalla biladi. Yashayotganimda shu yerda. Qayga borandi bular? Bala chaqasi bilan bilar. Odamlar. 8 ta xo'jalik, 9 ta xo'jalikni buzishga tushgan. Mana buni buzsin. Yonimda tumshug'imga olib kelib, yarim yilcha bo'ldi, bir yilcha bo'ldi. Fermerdan olib turib uy qurganiga. Qanday meni uyim darqasida fermerni yeri joylashgan bo'laymishu? Bag'dan uy qilmay turib, manaqdan qilaymiz. Fermerni uyimda orqasidagi yerni mendan olib, bu amakimniki edi bu yer. Bitta mol berib, amakimdan olgandim yerni. Fermer mana shu yerni seni bu yerda hech qanday qog'ozing yo'q deb turib, olib turib qiziga berdi. Mayli dedim. Haqiqatdan bu yerda dedim, molga almashgandim. Meni qo'limda hech qanday qaror yo'q. Mayli dedim. Lekin meni mana o'zimdagi qonuni uyimki, zakonni bergan uyimki, men 97 yilda olganman men bu uyni. Qizimni sotganman, o'g'limni unashtirganman, yaqinda to'y qilishim kerak. Keyin yana bir o'g'lim bor, boyaga yetmagan. Qayerga boraman men bu bolalar bilan? Umar atini remont qila olmayman u katta.
buzuladi degan tushundim.